muqarrar jazo. Bu voqea olis mamlakatlardan birida yuz bergan. Mast holatda mashina haydagani uchun Sofiya ismli ayolni dastlabki surishtiruvga olib kelishdi. 27 yoshli tantiq bu ayol qattiq sarxush edi. O'ziga kelgunicha ancha vaqt aljirab o'tirdi. Kuchiga kelgach esa gap nimadaligini to'liq to'kis anglab o'zini qo'lga oldi. Uni og'ir jazo kutib turardi. Shu sababli shaharning eng ko'zga ko'ringan advokatini yolladi. Huquqshunos bor bilim mahoratini ishga solib, Sofiyani jazodan qutqarib qoldi. Boshiga tushgan ishlardan kerakli xulosa chiqarmagan ayol g'alabasini yuvish uchun barga kirdi. To'ygunacha ichib, mast bo'ldi. So'ng yana rolga o'tirdi. Uni bu safar boshqa ko'rgulik qarshi oldi. Yo'lda kimnidir urib yubordi. Nima bo'layotganini yaxshi anglamay, bechorani 20 metrga qadar sudrab bordi. Ko'rsatilgan tez tibbiy yordam foyda bermadi. Kasalxonaga juda og'ir holatda olib kelingan bemor hayot bilan vidolashdi. Bu safar Sofiyani hech kim jazodan asrab qola olmadi. Ayol qamoqxonada ekanida bir gapni eshitdi. Baxtsiz hodisada qurbon bo'lgan kishi o'tgan gal jazodan qutqarib qolgan advokat ekan.